Barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor us kanalida. Men Islom Sardor. Bugun do'stlar, Namangan viloyati Mingbuloq tumani Jamashuydi vokzalida har yilgidek mana qovun bozori bo'ladi bu yerda. Shu manzil shu vokzal orqa tomonida bo'ladi. Kimda kelib turib so'rasangiz, Lubo odam ko'rsatib qo'yaradi. Haftan har kuni xudoni bergan kuni bozor bo'ladi. Shu bilan da u noyabrgacha shu qirg'imalar boshqasi obunovat hammasi tushyapti. Biz hozir sizlarga buni narxlarini ko'rsatib chiqamiz. Qancha bo'lyapti? Bemalol tashrif buyurib olishingiz mumkin. Demak, hozir videoni ko'ring. Ha, mashhur qo'rqish, ha, avazli ekanlar. Va, keltir, dilakamni ro'yxat qilsangiz, mana bu yerda. Dilakamni o'zlari regovka qo'l oranlar. Bemalol qo'lmodar lugoje regovka qo'l oranlar. Qo'llar mana shuni. Qo'llar ishchilarim tushunyapti. Aslan hammasi shehrda akamizlar o'zlari shu yerda regovka qiladilar. Demak, kelib turib bemalol qilishingiz mumkin. Bo'ldilar. Ya obunovatni shablon qaysi? Manomi kichkina? Bora. O'qmasa lekin dehqonsiz-a? Dehqon bo'lsangiz, uncha o'qlamaysiz. Agar pir bo'lmasangiz. Xo'p. Donasini 160 ta dedingizmi? 160 ta. Qancha baho aytyapsiz? Ha? 900 ming baho qilishyapti. 900 ming baho qilishyapti. Birdan emas, 160 ta. Ko'rganlarga mana arzonroq qilib beraman. Arzonroq qilib beraveradi. Gap yo'q. Siz kanalingizda qancha so'rashdi dedingiz? 900 ming so'rashyapti. Ana obunovat sog'inganlar. Yaxshilab hidlab ko'ringchi, hidi kelarmi ekan. Moshinani tutib ketibdi g'idi, to'g'risi obunovat. Dapatolog yuklanganligi uchun orqalari bilan ko'rsatolmayapti. 150 taga javob shakarpalaklardan band berganlar ham bor ekan. Tak. Otsam bo'ladimi yo'q? Tayyor qilinganmi? Ha, bo'pti, ochmayman. Xo'p. Qayda pishdi bu qulaq qo'llar? Sariq suvda bo'lgan. Sariq suvda. Ha? Hozir qancha aytyapsiz buni? Narximi? 1 million deyapti. 1 million. So'rashdimi? So'rashdi. Qancha? 680 ming so'rashdi. Shablon qaysi? Shablon mash tepasida qamas. Maydaqa, standartda sizda? 100 ta nechta edi? 150 ta. 150 ta. Toppa-to'g'ri 150 ta. Oo! Shakarpalaklar. Mazza yo, ha? Gap yo'q. Qaytaruvlar aka? Qaytaruvlar? Mash tomon. Dovdoq. Dovdoq terak, chordana. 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 Chordonada pishgan tarvuzlardan 85 dona ekan. 600 ming baho aytibman, deyshtimi? 600 ming baho aytishyapti. Qulay qilib berishaveradi. Haftaning har kuni bo'ladi. Dushanba, payshanba qiziqtirmaydi. Yakshanba kuni ham. 600 ming baho aytyapti, kamaytirib beradi. Ha? Ha, yo'q, kamaytirib beriladi. Xo'p. Obunovat bilan ko'k turna degan mana yangi men hali eshitmagan, ko'rmagandim to'g'risi. Shakarpalak o'xshagan. Ha, qanaqa? Gap yo'q. Eski telefonlardan. Xo'p, 130 dona. Narxini qancha deyshtdi? Sheraka? Sheraka qancha dedingiz narxini? 850. 850 ming so'm. Atirgul tuppo. Ha. Zo'r holat, katta-katta ekan. Qovunlarni mana yaltiragan tilla ranglisidan, til yorag'idan. Xo'p, nechta dedingiz? 160 ta. Birdan emasda mana 160 ta. Xo'p, narxi 1.5 million. Bu qancha so'rashdi? 800 ming so'rayapti. 800 ming so'rashyapti. 160 taga 800 ming so'rashyapti. Qovun vabshe chiroyli ekan, dahshat haqiqatdan. Hozir tashqaridan ko'rsataman. Ha, bozordaman. Ichi yaxshi, etiplar sizga. Shablon qanaqa shablon? Bunda shablon yo'q. Shablon yo'q, mana turishiga. Tayyorda chiqishi mumkin. Ha, chiqadi, endi iloji yo'q. Yozilmagan qonun. Shuncha narsani to'ldirib olishni o'zi bormi?
Xo'p, obno ot qayda pishgan bular? Jamashid qovurlardanmi? Voh, voh, voh. Yangi uzilgan mana paraklar ham. Voy, ey, maza qildim oma. Qo'limda zakonni qisdi. Ya, serioz, qo'ying, qo'yasizmi? Qo'ldan ko'kartirib qo'ydi. Xo'p, mayli o'tib ketadi. Sanog'i 160 ta bitta mazkur ishda mana dopatolog yuklangan. 1.5 million so'm kamol bor edi. Hozir qancha so'rashdi? 8 ming so'rashdi. Ammo qo'lim dahshat ekan. Kanal tomonlardami? Kanal tomonlardami? Mana qo'llardan. Jam bo'lib 160 taga javob. Mana ichida maydasi ham bor, kattasi ham bor. Mana shu turishiga 1.5 million kam bor aytishyapti. Uchuzi 20 ta. 120 ta. Qaysi shakapalaklar? Oqqimdi. Voh, voh, voh. Raza to'rlabdi-yu. Durlaridan. 1 million qancha aytyapsiz bahosini? 1 million. 120 tani 1 million 600 a. Tushirib berasiz. Hali baho bo'lmayapti. Bozorga hali endi kirib kelish. Dalaka, dalaka, salom yo'llaring. Salom. Qovun bozor boshlandi. Boshlandi. Kelaverasizlar mana endi. Butun vodiy mana shu yerga keladi. Bu yerda juda ham katta bozor bo'ladi. Mana shu Mingbuloq tumanimiz bizni qovunchilik bilan mashhur bo'lgan baliqchilik, qovunchilik. Xo'p, yana shu sholi hammasi bizda yetishtiriladi. Kelaverasizlar. Birdan shakarpalak. Shablon qanaqa? Nech kilo yo dona minasigami? Mana shu shablon endi. Kichikroqlarida. Ha, shu kichkina. Ha, shu kichkina shablon. Hozir ko'rsataman ichkaridan ham birdamas. 95 ta? 95 ta. Qancha savdo bo'ldi? Qancha aytyapsiz? 1 million deyapman, 600 ming savdo bo'ldi. 1 million deyapsiz, 600 ming savdo bo'ldi. Dopatolog to'ldirsa ham bo'laveradi. Ammo toshidan ekan-a? Qarsillaydigan dan ekan. O'g'il odam ham ko'tarilmaydi buni. Bu kuyob boblarda bular. Yo. Kuyoblar olib ketadi hali. To'ylar bop, a? Ha, gap yo. Endi qo'ltiqlar qistirib olib ketadi. Konkret bo'ladi keyin. Konkret bo'ladi. Ha. Qo'ldi qo'ng qo'ng'ancha ham yana sutimiz o'zimiz olib ketdi. Bil, yaxshi hali qurt-qurt degan narsa yo'q, a? Qurt yo'q, qurt ichimizda. Ko'z tiymasin, a? Ha, qurt ichimizda. Qurtdan bo'lgan, endi qurt ichimizda. Ha. Gapni mana kelaverasizlar. Har kuni xudoni bergan kuni mana shu yerda bozor bo'ladi. Undan yo kuzgacha. Kuzgacha bo'ladi. Kuzgacha narxni arzon qilib beraveradi. Endi hozir bo'ldi, g'azab tushirmang. Qissa yana endi ha, quyosh endi chiqib, yomg'irlar endi qaytib, sekin qovun sezon boshlandi. Sanog'i 80 ta. Shabloni nech kilo? 6 kilo kerak. 6 kilo. Shabloni 6 kilo, bitta damasda 80 dona. Qanchaga bermadingiz? 450 ming qildi. 450 ming baho bo'ldi. 450 ming baho bo'ldi. Shablon 6 kilo. Birdamas. Maydaroq ekan asala. Maydalari bor ekan. Xo'p, sanog'i 95 ta ekan. Mana shuna tangi medallari ham bor. Siz qancha qilyapsiz bahoni? 330 ming. 95 taga 330 ming. Zo'r. Mana shakarpalakni durlaridan. Shabloni qanaqa ekan shablon? Rishat aka shabloni qanaqa ekan? Shablon mana shu kichkinasi akaning dukasi. Qo'lini ko'rib olaman. Ha, 250 ta ekan bu yerda hozir. 250 mingga sotilmiş bu. 1 million? 1 million 550. 550 ming, 250 dona. Ha, tushirgandan ko'rsataman. Anjon shakar bilan kattasidan. Kattasidan. Sizni olamsiz aka? Bo'ldi mana. Salom yo'llab qo'yasizmi? Hammaga salom. Ha, tanishlarga salom, sherlarga salom yo'llab qo'yasiz.
Qon bozor zakonni bo'lyapti shayda. Qiniq bo'lyapti. Kelaverasizlar, o'pdimi shayda? Dehqonlar mazza qilib, xursand bo'lib, salqinda turibdiman dehqonlar. 100 ta? 40 ta. 100 ta 40 ta. Shablon bo'lmi? Shablon bo'lsa qancha baho qilishdi? 140 dan? 700. 1,625,000 oldi. Hozir avvalaman aka, obuna boshini ko'rsatib qo'y. 140 dan. Narxini qancha dedingiz? 1 million. 1 million to'ppa to'g'ri. Bir damas. 50 000. 550 000 baho qilishdi. Nechta ona bunda? 220. 220ta. Omor rosa to'rlagan ekan. 220ta. O'zi mashin maydasi shirin bo'ladi kattasi. Mana jaydaran o'sha eng maydasi aka. Bu nima shunaqa bu katta. Hali guruchda ham 0.7 mas shirin bo'ladi deganda, buni ham o'sha maydasi haqiqiy ser to'rlisi. Mana oq to'r bo'lib, mana shunda bosgani o'ta tildi yorar bo'ladi. Qancha baho dedingiz hozir? 550 000. 220 donaga 550 000 baho bo'libdi. Donasi 2000 so'm mana shunaqa o'rgilayotganda, ha? O'ptimi shayda kelaverasizlar. Har kuni bozor bo'ladi. Turishiga bo'lyapti. O'n yeb ko'rdingizmi? Yeb ko'rdingizmi? Pichoqmi? Yo'q, yo'q. Ya, bo'ldi, shart emas. Nechta dedingiz? 100 ta dedingiz, ha? To'ppa to'g'ri. 100 ta shakarpalak. Qayerda qovuni bu? Oqqumdiki. Oqqumdiki, o, qumda pishgan, tarsillab pishgan ekan-da. Hozir 100 tasi qancha bo'lyapti? Qancha baho bo'lyapti 100 tasi? 600 ming baho bo'lyapti. 600 ming baho bo'lyapti. 600 ming so'm 100 tasi. Shablon 6 kilo. 15 ming. 200. 50 dan? 250 ta. Eng kichkina shabloni 6 kilo. Kattalar nech kilogacha? Kattalarni ularni bilmayman, shablon 6 kilo lekin. Shablon 6 kilo lekin. Bu Isuzu'midi? Yo'q, Xitoy mashinami? Kia. Qancha bo'ldi deding narxini? 1 million 400 000. 250 tasi shablon 6 kilo 250 ming so'm. Ye? 250 tasi 1 million 400 000 so'm. Adashmam, ketyapman. Qayerda tarvuzlar bular? O'zimiz. Qayerda? Qayerliksan? Pipi. Ha? Men jamo shu yilman, senchi? Men uchinchi. Uchinchidanmi? Uchinchinikida bo'ldi. Uchinchi tarvuzlar qumda pishgan. Nechta ekan sanog'i? 150 ta. 150 ta. Mayda emasmi tagi? Yo'q. Ya dapatolog bo'lganligi uchun. Patolog bo'lganligi uchun qancha baho qilyapsan? 1 million. 1 million? To'ppa to'g'ri. To'xtatinglar, men chiqib ketaman. Qancha so'rayaptilar? Chiqib ketamiz, Shofir aka. 1 million 200 ming, 1 million baho bo'ldi. Sanog'ini nechta deding? 150. 150 ta. Bir damas qovun, mana 150 tasi 1 million baho bo'lyapti. Yuring, yuring, yuring. Do'stambek do'stimiz savdo qilyaptilar. 150 ta bir damas qovundi. 1 million. Qayerdan sekin chiqib kelaveradi o'qlar, ha? Qanchadan chiqishyapsan? Ha, mana hozir bir dona shakarpalak akamizni olishdi. Hozir narxini bilamiz. Donasi nechta edi buni? Donasi nechta edi? 150 ta. Narx 700 ming bo'ldimi? 1 million 50 ming. 1 million 50 ming. Tarsillab zo'rlab ham ketyapti ular, ha? 145 ta. Mash turishiga. Bir damas. 145 ta obuna ovat. To'g'ri kamroq ekan, masalan.
Xo'p, 1,100,000 narxi aytishyapti ekan. Shablon. Mana shunda endi mana bu kichkinasi. Shablon mana mana shu kichkinasi. Hozir 850 baho bo'lyapti ekan. 1,100,000 aytishyapti ekan, 850 so'rashyapti ekan. Hozir do'stlar, mana boraman. Obuna bo'lyapti. Gibridlaridan. Hozir 110 ta ekan. Yirik, yirikligiga zo'r. Ammo zo'r shirin bo'ladi. Obunovatdan ham bir hali til yorar bo'ladi. Aslida mana mashinga o'xshab yorilib ketadi. Sherigi ham 110 ta bo'lgan ekan, narigi damasda 900 da? 930 ga sotdingiz. Buni hozir qancha aytyapsiz? 1,100,000. 1,100,000 aytyapsiz. Kami bor. Ana. Xo'p, obunovat. Shablon qaysi shablon? Mana bu kichkinami? Shablon 2,5 kilo. Shablon 2,5 kilo. Shablon. Ha, bo'l, bo'l. Oldiga ber. Hech narsa qilmadi. Ha, bo'ldi, chiqing. Bo'ldi. Smeyeni. Sizsa, hech narsa qilmadi, bo'ldi. 160 ta qanchaga sotildingiz? 1,000,000 950,000. 950,000. Joy shahriga yetib borish. Shahar Namangan shahriga yetib borish bilan 900 50,000 so'mga. Mana bu novatlar turlaridan. Ammo maydaroq ekansan. 270 dona. 270 dona. 1,625,000 bo'ldi. 1,625,000. 170 ta shakarpolak. Konkret. Konkret tinirlaridan. Shonimli. Jamashiy bozori, korochi. Korochi Jamashiy bozori. YouTube'ga. Qadirchi degan o'zlar shu yerda turibdilar. O'zlarining o'g'illarini mana. Xo'p, mana yangi turlaridan. Aeroport deganidan ekan. Yangi, men hali ko'rmadim. 2 yildan beri ekyapmiz ish. Tarpeda buni chicha uzunrog'i. Bu obnovatga o'xshab, mana qangi turida bo'lar ekan. Shirinligi tiniq bo'ladi deyapti. Xo'p. Mashinani o'zidagi bilan mana jami bo'lib 250 ta qovun bor ekan. 1,100,000 so'mga hozir baraka bo'lyapti, berishgan yo'q. Zo'r bo'lyapti, qovun bozor. Ha, ya endi o'zlarini olmayman, qovunni o'zini olaman. Bu qovunni chetda yurib sog'inganlar ko'pda. Mana qovun bozoridan baqa. Xo'p, navbatdagi obunovatlarimiz turlaridan. Demak, hozir bularda 170 taga javob ekan. Qovun ko'rdingiz, yaltirlab turibdi. Yidini vashe zo'r. Sog'inganlar bo'lsa albatta mana. Shablon menimcha qovunda shablon bo'ladi. Shunaqangi bitta eng kichkinasi tanlanadi, o'shandan kattasi olinadi. 170 taga garantiya, hozir 850,000 ga berishmayapti. Obunovatdi. Xo'p, eng zo'r biznes mana suv biznesi hisoblanadi yozgi kunida. Sizlar bugun biz bilan sizlarga suv biznesi haqida ozgina gapirib bersak, bundan foyda yaxshi qoladi. Aha. 4 dona banka 28,000, bir bloga 4 dona banka bo'lsa 150 grammlik stakan bor. Stakan sotib olib bittasini. Mana shu stakanda 150 grammdan 3000 mg bo'lsa, shuni 150 grammdan hisoblasangiz, qisqasi bitta bankadan 28,000 bo'lsa 60,000 so'm, 70,000 so'm pul chiqaveradi. Ana. Kuniga 200,000-300,000 daromad bor. Daromad bor. Bu ukamizni ismlari ham Sardor, xudo xolosa bu ham bloger bo'lmoqchi. O'zimizni Jamashiydan, xudo xolosa. Minbulog'liklarga salom. Ana, gapirishdan ham ha, demasdan chiroyli qilib gapiryapti. Demak, salom yo'llab qo'yasin tanishlarga. Hammaga salomlar. Ana. Chechenedagilarga. Suv biznes albatta issiq kunda, shunda jazirama kunda qovun bozorida. Kimga? Qovun purslarga ham salom mana. Kim ko'rgan bo'lsa,
Qovun burçlagi ham salom. Ammo dahshat bo'lyapti bozor. Ajincha mashina chiqib ketdi o'zi. Dostanbek. Qandaysiz? Qovundan tatib ko'ramiz. Qachon bo'lyapti? Moldonim ishi 40 xil yaxshi. Bilami donam? Donam. Qachon tushadi? Şurada, belki o sana ver. Uçağı toplayalım. Ha, meydan. Ezbek! Kovunam leken, siliyor ararken de ki. Çiftliyorum karakter. Biz gelmekte kesin ki uşa mahtan yanınızda. Kureylikçi. Burası da olur. Kurgeler çıkıyor ya. Maşada kovun bir apu gelmişsin. Şöyle gelmişsin. Ha? Çıktı. Bir de şeker para ucuna dursan. Ne var? Demek ya. Lobi de kovun yiyor. Bu taş kim çürdü abi? Ne var? Beni götür. Ulan sökünme. Bayağı kovun mu bu? O ganin? Ha şerik. Kovun bozar bana. Dille yaptı.